Assalomu alaykum aziz do'stlarimiz, vatandoshlarimiz, qadrbaland obunachilarimiz, sizlar va men har doimdagi Said, Yurish Said Xidirov. Bugungi videorolikimizda mavzumiz zapret v udvoreniye deportatsiya haqida gaplashamiz, chunki oxirgi videorolikimizdan keyin hamma messenjerlarga, WhatsApplarga, telefon qo'ng'iroq bo'lishyapti, Telegramlarga asosiy savollari zapret haqida savol berishyapti, shunga bugun videorolik qaror qildim. Aziz dostlar, zapret degani zapret vodvoreniya bu ikki xil narsa, hech qachon buni unutmanglar. Bugun batafsil tushuntirib beraman sizlarga nima degani zapret va nima degani bu administrativ vodvoreniya. Va savollarga ochib bo'ladimi, ochib bo'lmaydimi, shularga ham sizlarga javob berishga harakat qilaman. Xo'sh, agarda boshlasak, nima degani zapret? Bu zapretni asosiy Federal qonuni bor, xorijiy fuqaro chegaradan Rossiya hududiga kirish va chiqish asosida shu reglamentirovat qiladigan federal qonun bor, 114 federal qonun. Bu yerda zaprit qo'yadigan asosiy 26 va 27 moddalarni statyalarga qo'yiladi. Administrativ vodvoreniya degani bu faqat sud orqali qilinadi, bu ikkalasi ikki xil va zaprit bilan vodvoreniya ochishlari ham yo'llari ham har xil bo'ladi, lekin ikkalasiga ham asos kerak bo'ladi. Vodvoreniya sal qiyroq, zaprit ham endi asoslari bo'lsa ochsa bo'ladi. Administrativniy zapret bu ograничение въезда на территорию Федерации, Россия худой кришига bu zapret qo'yiladi. Aytib o'tganim 26-27 statya bo'yicha. Asosan agarda 27 statya qorasak, mana oldimda federal zakon turibdi. Federal zakon bo'yicha aytib beraman, shu narsani ochib bo'ladim, ochib bo'lmaydim, chunki hamma savollar zapretim ochsa bo'ladimi, zapret bo'lganman, iloji bormi, yuristga pul berdim, advokatga pul berdim degan muhojirlarimiz menga juda ham ko'p qo'ng'iroq qilishyapti oxirgi marta. 27 modda bo'yicha, statya bo'yicha bu birinchi modda punkti bilan va 10 punkt asosan shu zapret qo'yadigan ana shu moddalarni qo'yadi. 27 statya birinchi punktiga qarasa bu это необходимо с целью обеспечения оборонной способности или безопасности государства. Бу, аз дуслар, ФСБ-ны статьясы, унутмайла, бу нарсаны, энди агарды айтсамам, хайот точи бумайын десамам болады, лекин бу нарсаны жуда кыйын нарса. Өзбекистанда СМБ дейлады, Таджикистанда КГБ дейлады, Россияда ФСБ дейлады. ФСБ-ны статьясыны хеч качон ишонмайла, очи бумайды. Chunki bu davlat himoyachisi, davlat himoya qiladi va davlatni shu buni eta gosudarstvo tayinlaydi deyiladi. Bizda praktikada bo'lgan, hattoki sudga borganimizda ham shu vrodi ana shu fuqaro aybi yo'q, lekin FSBga sud savol bergandagi nima asosdan bunga zapret qilib qo'yding deganda, shuni sotrudnik turib bu gosudarstvo tayini degandan keyin sud bu ham bunga hech narsa deya olmaydi. Hattoki hamma organ vlastisida bunga podchinyatsiya qilinadi. Shuni unutmanglar. 27 statya 1 punktiga qaraganda bu FSB va keyin Rospotrebnadzor qo'yiladi. Rospotrebnadzor bez ograничения qo'yiladi. Muddati yo'q bu narsani. Bu narsa kasalliklar qo'yiladi. Tuberkulyoz, infeksiya, VIH, SPID ana shu narsalarga qo'yiladi 1-modda bilan. Rospotrebnadzorni ochsa bo'ladi, biz ochganmiz. Bunaqa zapretlarni ish ko'p bo'ladi, 3 oydan 6 oygacha cho'ziladi. Kasalliklarni tuzab, lekin uni tahsislab, через маска ochsa bo'ladi. Videoroligimizda ham bor, uka xonimizni ochganmiz. Bu narsaga muddatsiz bez ograничения qo'yiladi. Bez ограничения yana 26 statya 10 punktidan qo'yiladi. Hozir unga aytaman. Agarda keyin bu 1 moddasini aytib berdim, agar 10 moddasiga o'tsak, иностранный гражданин, хориджи фхоров, в период своего предыдущего пребывания уклонился от налогов. Будеган, он инчи мондаста, кюрилля, кем запрет койлиган боса, он инчи подпункты бринч части, егерметинч федерал хонун, брюзу, он турич федерал хонунге, карата, бунарса, хориджи фхора, өткен сафар, Россия худу да яшаб юрганда, крип чикип кеткенден кейн, шу налог төлемеген, карзы болады дәвләттен, hattoki bitta sim kartangizda ham qarz bo'lsa, shunga ham zapret qo'yish haqqilari bor. Shunga ham e'tibor beramiz. Yaqinda mana o'tgan oy ikkita muhojirikini ochdik. Qanaqa bo'lgan? Vodvoreniya bo'lgan, administrativ через суд bo'lgan, lekin штрафini to'lamay ketgan. Zapretda штраф bo'lmaydi. Nima? 26 statya bo'yicha, 12, mana 27 statya bo'yicha ketgandan keyin vodvoreniya bo'lganligi 5 yil o'tgandan keyin sro kirib kelyotganda granisadan qo'ymagan sababi
navogunu tölemegen, navogunu, bu iştirafını tölemegen bugün. Şu narsani bizga murojaat qildi. Bu murojaat qilgandan keyin bir oy ichida shuni zapretini ochib berdim. Zapreti vrodi vodvoreniya srogi tugagan muddati, lekin kira olmaydi. Nimaga? 26 vodvoreniya bo'lgan 18-8-1-1 bilan biz registratsiya yurgan. 5 yilga vodvoreniya qilingan. 5 yilga vodvoreniya qilgan chegaradan chiqib ketgandan keyin 5 yil muddat o'tgandan keyin uka xonimiz Granitsa orqali samolyotga kirib kelayotganda kirgizmagan, уже boshqa uvdamleniyani bergan. Uvdamleniya yozilganki, viz yopilgan 27-chi federal qonun bo'yicha, 27-chi statya bo'yicha 10-chi punkt. Nalog to'lamagan. Bu ishni olgandan keyin men zapros jo'natdim, menga zapros atvet keldi, что выдворение bo'lgandan keyin штрафларын to'lamagan. Штрафларын to'latqizib, hammasini hujjatlarni MVD'ga jo'natib, vizni ochdik. Mana hozir kirib kelgan Moskva shahrida yuribdi. Shunga ham e'tibor beramiz aziz do'stlar. Kim vidvoreniya qilgan bo'lsa, faqat sud orqali qilgan bo'lsa, shtrafini to'lamay ketgan bo'lsa, 5 yildan keyin kira olmaysizlar. Shunga ham e'tibor beramiz aziz do'stlar. Xo'sh, keyin bu 26-chi statyaga o'tadigan bo'lsa, 26-chi statya sal punktlari ko'proq, 4-chi punkti, 8-chi punkti, 11, 12, 13-chi punktlari bilan zaprit qo'yadi asosiy. 26-chi statya bo'yicha 4-chi punktga qarasa, bu 2 va 2 martadan ko'p administrativniy shtraf olgan. Ma'muriy huquqbuzarlik kodeksini buzgan, bu xatoki bunga ham gaydan tushgan shtraf keladi. Любой administrativniy shtraf bo'lsa, ana shu ham kiradi. 2 ta 1 yil davomida 2 ta yo 2 tadan ko'p. Shuni unutmaymiz. Agar sizda mashin haydovchilik guvohnomasi bo'lsa, siz mashina haydab yursangiz, 1 yil davomida 2 ta yo 2 tadan ko'p shtraf bo'lsa, minimalni 2 ta. Sizga 3 yilgacha zapret qo'yishlariga haqqi bor. Mana shu 26-chi statya 4-chi moddasi mana shunga qaraydi. Shunga ham e'tibor beramiz. 8-chi moddasiga qarasak, period своего предыдущего пребывания иностранный гражданин не выехал до истечения 30 суток. Chegaradan kirib oldingi yurgan paytda Rossiya hududida registratsiya tugagandan keyin 30 kun ichida Rossiyadan chiqib ketmagan degan ana shunga 8-chi moddasi nima qiladi? Zapret qo'yadi. 8-chi punkt statya 26 114-chi federal qonun Rossiyaga kirish va chiqish haqidagi tartibidagi qonun. Shunga ham e'tibor beramiz. Qaysi paytda chiqib ketish, misol uchun срогини пребывания sizga agar registratsiyangiz tugasa, qaysi paytda zapret qo'ymasligi mumkin, либо siz dokazat qilishingiz mumkin. Yaqin qarindosh urug' o'tib qolsa, ya xorijiy fuqaro o'zi по независимым обстоятельствам o'zi chiqib keta olmasa, mazasi bo'lmay qolsa va doktorlarning hujjatlari bilan shuni tasdiqlab bersa, shunda zapret qo'ymashi mumkin. Zapret qo'ygan bo'lsa ham, shu narsani ochishi mumkin. Endi u ham qanday, spravkani sotib olish emas, действительно doktorga borganda, shu doktor ro'yxatga kiritganda registratsiya qilingan, oyog'i sinib qolgan bo'lishi mumkin. Yaqinda bir opa xonimiz telefon qildi. Shu hujjatlar bilan bo'lsa registratsiya qo'ymash za isключением этих случаев deyilgan. Agarda xato kishingizni ko'chada ushlab olsa, siz chegaradan chiqib ketib olsangiz, militsiya xodimlari ushlab olsa, siz registratsiyangiz bir oy o'tgan bo'lsa, lekin ancha siz bir oy ichida bansada davolandingiz, iloji bo'lmadi chiqib ketishga. Endi xudo ko'rsatmasin, biron narsa bo'lib qoldi, ya bironta qarindosh urug'ingiz o'tib qoldi, zakonda shu narsani yozilgan. Sizin необходимыз экстренное лечение тяжёлой болезни или со смертью близкого родственника. Близкий родственник, aka-uka, ota-ona. Agar shu tufayli chiqib keta olmasangiz, sizga zaprit qo'yishmaydi. Zaprit qo'ygan chog'da ham bu narsani atmen qilsa bo'ladi. 8-chi punktida. Endi men bu 9-chi punkt chiqarsak, endi bu нежелательное пребывание, основной bu narsalarni FSB qo'yadi. Yana bir marta qaytarib o'taman. FSB qo'ygan narsani biz unaqa ishlarni olmaymiz, chunki bu ishlarni yutish juda qiyin masala. FSB ham bekordan bekorga qo'ymaydi. 27-chi statyasini ko'rsak, agarda иностранный гражданин 10-chi punktini aytdim, 11-chi punktida aytganki, 1 yil davomida emas, 3 yil davomida 2 ta yo bo'lish shtraf administrativniy shtraf qilingan bo'lsa, связан с посягательством на общественный порядок. Bu nima degani? 3 yil davom ichida siz biron klublarda urush qildingiz, общественный порядокка agarda narushat qilgan bo'lsangiz, 11-chi punkti bilan zapret qo'yiladi sizga. Endi eng qizig'i
Savolga ko'p muhojirlarimiz savol berishyapti, zapretim bor deydi, vudvoreniya ochib bo'ladimi yo'qmi? Aziz do'stlar, unutmanglar. Zapret bilan vudvoreniyaning farqi bor. Men sizlarga aytdim, vudvoreniya sud orqali qiladi, zapretni organlar не только MVD qo'yadi, FSB qo'yadi, Rospotrebnadzor, narkokontrol 7 tam 8 ta organlar qo'yadi. Ana shunga qarab ochiladi keyin zapretlar. Hamma zapret ochilmaydi. Akaxonlarimiz juda ko'p telefon qilyapti, opalarimiz telefon qilyaptiki, Moskva Piterlardan yuristga pul berdik, advokatga pul berdik, shuncha ochib bo'ladimi yo'qmi? Yo'q, men sizlarga aytaman, любой advokat, yurist, normalni, chisto dobrosovestni yurist advokat garantiya bermaydi. Nimaga? Chunki bu narsa asnamoy MVD va suddan zavisit qiladi. Agarda sudyemni vudvoreniya bo'lsa, sudga bersangiz, faqat sud reshat qiladi, qaror chiqaradi. To'g'ri, yurist advokatdan zavisit qiladigan narsani da hujjatlarni to'g'rilaydi, asoslari bo'lsa asoslarni tahsislanadi, polni hujjatlarni to'g'rilab uchastit qiladi sudda. Lekin asnamoy reshenyani organ prinyate reshenye, qaysi organ yopgan bo'lsa va sud reshat qiladi. Lekin hamma yuristlar bo'ladi, yechamiz deganga ishonmanglar aziz do'stlar. Bu yolg'on ma'lumot, informatsiya, просто pul olish uchun qiladi. Men misol uchun qanaqa qilib ishlayman? Mana kechani o'zida 3 ta muhojir klientlarni misol uchun muhojirlarnikini oldim, asosi bor. Bitta aka xonimizga zapret qo'yib qo'ygan onalari grajdan Rossiya, bitta uka xonimizga zapret qo'yib qo'ygan bola chaqalari va ayollari Rossiya hududi grajdanin Rossiya, bolalari o'qiydi. Ana shularnikini men ishini oldim, lekin pulini olmayman. Faqat reshenye chiqqandan keyin. Hozir men bu hujjatlarni to'g'rilayman, to'g'rilab MVD'ga jo'nataman. MVD'dan atvet olgandan keyin, agar da adobrit qilinmasa, atmen qilmasa, sudga uje murojaat qilaman. Uje sudda boshqa reshenye bo'ladi. U yerda ham faqat sudyadan zavis qiladi. Shuning uchun Moskva, Piterma, любой shaharda sizga yurist advokat ochib beraman, buncha pul ber, ishlayman desa, iloji boricha sizlarni vaqtingizlar ham ketadi birinchidan, ikkinchidan pulingizlar ham ketadi. Pulingizlarni ola olmaysizlar keyin. Chunki yurist men ishlayman deydi, yarmisini ber deydi. Yarmisini ish bitgandan keyin olasan deydi, lekin o'zi bilishi mumkin shu narsani shuda qila olmaydi. Asos bo'lmasa, любой административный выдворение через суд bo'lgansa ham, zapret bo'lgan bo'lsa ham, asos bo'lmasa ochib bo'lmaydi, admin qilib bo'lmaydi, buni unutmanglar. Mana shu ekranda yozilib turgan mana bu nomer bor. Mana ko'ryapsizlar, mana bu nomer ekrandagi. Bu nomer для консультации, pullik konsultatsiya olish uchun. Agarda sizlarning savollaringiz bo'lsa, kommentariya qoldirsanglar, iloji boricha masalaga javob qilaman. Bu nomerga telefon qilib, aka savolim bor edi desanglar, javob qilinmaydi. Bu nomer faqat onlayn konsultatsiya, либо ofisimizga kelsangiz konsultatsiya olasiz. Konsultatsiya pulligi bor, ofisda 1,5 ming rubl, agar onlayn WhatsApp orqali olaman desangiz 1000 rubl turadi. Mana shu nomer o'sha. Bu faqat pullik konsultatsiya uchun. Telefon qilib so'rasam maylimi, u konsultatsiya emas. Agar biron narsa so'ramoqchi bo'lsangiz, mana kommentariyaga yozing. Iloji boricha kommentariyalarning hammasini o'qiyman, iloji boricha javob qilishga harakat qilaman. Xo'sh, zapret vudvoreniya haqida bugunga bo'ldi videoroligimiz. Endi hozir aziz do'stlar Telegram kanalga ham o'tsak hozir, Telegram kanalimizda ham hozir kutib turibdi obunachilarimiz, ozgina savol-javob qilamiz. Nima desam yana shu Bronda yuristlar advokat ochib beramiz desanglar ham endi bu asos bo'lmasa ochib bo'lmaydi. Zapret bilan vudvoreniya ochish oson emas aziz do'stlar. Organlar ham, misol uchun MVD yopadimi, FSB yopadimi, boshqa organ yopadimi, bekordan bekorga yopilmaydi. To'g'ri, ular ham xato qilishi mumkin, buni atmen qilishi mumkin, но основания bo'lsa. Основания bo'lmasa hech kim ocha olmaydi, ishonib yurmanglar aziz do'stlar. Xo'sh, endi ozgina savol javob qilsak, mana Telegramda ham kutib qoldi shekilli bizlarni. Telegramda mana kimda savol bo'lsa, savollarni berishlari mumkin. Bugungi mavzumiz zapret, vudvoreniya haqida ozgina gaplashamiz. Sabina, marhamat, gapiring. Eshitaman opa, Sabina o'n gapiring. Assalomu alaykum. Va alaykum salom opa. Mana bu nimadan ko'rib sizlarga podpisatsiya bo'ldim bugun. Sizga bitta iltimosim bor edi. Bizlar oilaviy Moskva, Moskovskiy oblastda, shu regionida fabrikada ishlaymiz. 5 yildan beri bolalarim ishlaydi. Yaqinda aytishdiki,
har yili granitsa chiqib kelib patent prodleniye qilish kerak deb. Avval bir marta chegara chiqib kelib, shu patent migratsion bilan ikkinchi marta prodleniyega borardi. Shu iltimosim shu hozir prodleniye qilish uchun bizlar chegara chiqishimiz kerakmi? Yoki shu migratsion bilan prodleniye qilaveramizmi? Sabina bu qaysi shaharda ishlaysiz? Moskovsk oblasti. Sizni patentingiz bor, ha? Da. Patentingiz bor. Patentingiz berilgan kuni qaysi muddat? Qachon berilgan? Iyun. Iyun 2023-yil, ha? Da. Qarang, 20-yil uje qonunga kirgan. Oldin agar kim patent tugasa chegaraga chiqardi. Hozir chegaraga chiqmasdan qilsa ham bo'ladi. Patentingiz 1 yil bo'lgan bo'layotganda, iyunda iloji boricha 20 kun qolganda, agarda siz ofitsialni ishlasangiz firmada, xadataystva yozib, ikkita hujjat qo'shiladi. 12 ta chek, xadataystva rabodadatel yozadi va mehnat shartnomasining kopiyasini qilasiz. Bu chegaraga chiqmasdan patent cho'zdirsangiz bo'ladi. Lekin siz biron joyda agar ofitsialni ishlamasangiz, dogovoringiz bo'lmasa, patentingizni registratsiyangiz bir kunda tugaydi. Ana shu bir kun tugamasdan oldin, bir kun oldin, ikki kun yoki uch kun oldin chegaraga borib, kirib, patent topshirsangiz bo'ladi. Lekin agarda siz ofitsialni ishlasangiz, chegaraga chiqishingiz shart emas, opa. Rahmat, buni tushundim. Siz ofitsialni ishlaysizmi, axir? Da, ofitsialda. Qarab turing. Rabodadatelga ham agarda uvdamleniye topshirmasa, 18-20 bilan, 18-15 bilan shtrafi katta, 400 000 ila 800 000. Uvdamleniye topshirilganmi? Uvdamleniye, menimcha iyunda patent olib topshirgan bo'lsam. Yo'q, uvdamleniyani oldin iyunda patent olgan bo'lsangiz, uvdamleniyani oldin rabodadatel topshirardi ish beruvchi. Hozir endi 7 yanvardan beri rabodadatel topshirmaydi. O'zi xorijiy fuqaro patent olgandan keyin mehnat shart trudovoy dogovori kopiyasi bilan uvdamleniyani o'zi topshiradi. Oldin siz rabodani topshirgan bo'lsa, hozir siz topshirting shart emas yangi qonun bo'yicha. Chunki topshirilgan ikkinchi marta topshirilmaydi. Aha. Значит, yangi yilgacha bo'lgan muddatda odamlar topshirganlarda rabodadatel topshirgan. A bundan keyin mana 7 yanvardan keyin o'zi topshirish kerak yangi patent olsa, shundaymi? Ha, yangi patent olsa, sizga hozir bunga sizga ta'sir qilmaydi. Bu nima degani, siz patentingiz eski, eski qonun bo'yicha siz rabodadatelga topshirgan. Iyun 24-yilgacha siz ana shu eski patentda ishlaysiz, uvdamleniye topshirilmaydi. Faqat yerda yozilganki, do 10 rabochiy dni, 10 kun ish kuni qolganda patentga uspet qilishingiz kerak, yangi patent topshirgan. O'shaning uchun iloji boricha iyunda tugasa, avgust oylarida уже bir oy oldin harakat qilish kerak, чтобы uspet qilish uchun. Bir oy oldin avgust harakat qilib, xadataysiz yoziladi rabodadatel, kopiya trudovoy dogovor qilinadi, 12 ta cheklaringiz doktordan o'tasiz, bo'ldi, nima patent topshirasiz, bemalol olasiz, opa. Yana bitta savolim. Aha. Bir ish bilan o'sha yerda bir zavodda dokumentlarimni tekshirdi-yu, migratsion kartamni olib, "A u vas почему просроченная миграционная карта, деда?" "Этом как это так просрочился? Я же недавно приехала в июне, деда. У меня регистрация вот продлена до конца патента, деда. Чунки без патента нафиг кутарлады деген чун 6600-дан төлеп болды, 1 йиллигини төлеп регистрация кылганбыз. Aha. Yildan keyin 1000 bo'ldi deyishyapti. Shunga men aytdim, bu sizlar qanday bildilaring? Shuncha yildan beri bizlar bilmaganini hech qayerda so'ramagandi. Desam migratsionga yoziladi. Yo'q, yo'q. Qayerda ushladi sizni? Yozimiz yo'qoldi bir. Qayerda ushladi deyman? Qarab turing, Perimskiyda sizni negramotniy, neobrazovanniy sotrudnik ushlab olgan. Bu migratsionniy kartani tushuntirib beraman. Nima degani? Bu potvrjdayushchiy dokument zakonnoy pereshcheniye gosudarstvennoy granitsy. Chegaradan siz qonuniy o'tgan ma'noni bildiradigan migratsionniy karta. Migratsionniy kartani srogi bo'lmaydi. 10 yildan yurishingiz ham mumkin. Mana hozir patent qilasiz, patentni srogi 1 yil bo'lsa, siz 10 yil chegaraga chiqmasdan patentni Rossiya hududida cho'zib yurasiz va migratsionniy kartangiz srogi yo'q. Migratsionniy kartani nima bu?
Çegereden kriyatken de beriladı. Prosta ana 3 aylık srogi yazganı. O pritpolagayma srog deyiladı. O, ha, o prosta pritpolagayma srog prebivanya na teritoriyi Rossiya Federasiya. Rossiya hudda pritpolagayma 3 ayga 90 gün yürüyüş deyganı. Часны кыласым, работа чизасым. А так, миграционный картаны срогы болмайды. Срок действиясы йок. А, оларга менен эч канча нима көрсөтмөдүм. Мен айттым, майлы хоп, лекин мен официально иштеймин, ама документим жойда дедим. Энди майлы формалистке барам, өзүмдө яшайдыган жоюмга. Мен берге 10 күнгө келдим иш менен дедим. Барып, МФЦ-ге учурашаман, мен шуну сурап сурушураман деп келдим, халас. Mayli opajon, sağ bo'ling, yana savollarga javob qilaylik. Sağ bo'ling, mayli. Zilola. Jahongir gapiring, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim gapiryapti? Jahongirman. Jahongir aka, eshitaman savolingizni. Savolim 2023 yil sentyabr oyida patent olganman. Ofitsial ishlayman. Sentyabr 2023 ha? Ha, hozir 15-chi chislada, men sentyabrda 15-ida yangi firmamiz almashyapti, turli oydagi varman almashyapti. O'shanga Saxirovaga borishim kerakmi yoki yo'qmi? Qarang, aka, Saxirovaga borish shart emas. Hozir yangi federal qonun bo'yicha, hozir muhojir siz o'zingiz obyazan, bu shartnoma, bu shart bu o'zingiz uvdamlen topshirish. Uvdamlenye blank bo'ladi, ana shuni to'ldirgandan keyin va turdavoy dokument kopiyasini qo'shib через почта orqali jo'natsangiz bo'ladi. Не обязательно Saxirovaga borish. Просто men bilamanki, Moskvadan Saxirova uzoq. Agarda boraman desangiz, lekin договор shart topshirish, chunki bu oldin ham bor. Bu yangi qonun emas, oldin ham bor. Просто oldin patentlarni annulit qilmagandi. Qandaydir loyalni administratsiya qilgan organ innamagan, patentlarni annulit qilmagan. Hozir endi annulit qilishni boshlaydi. Lekin siz xohlang go'suslugadan jo'nating, xohlang через pochta orqali jo'nating. Faqat to'g'ri to'ldirishingiz kerak. Agarda noto'g'ri to'ldirsangiz, udamlenye topshirilmagan hisoblanadi, aka. Ha, bo'ldi. Xo'p, sog' bo'ling, mayli, aka. Rahmat, Alloh. Tak, Batik. Gapiring, Batik. Va alaykum assalom aka, yaxshimisiz, durustmisiz? Ha, rahmat, siz yaxshimisiz. Qani, xam, vidvarin haqida savol bermoqchi edim, chunki bemalol. Iyul oyiga vidvarinni bo'lavdim-da. Sud orqali? Sud orqali bo'lavdim, ha, shuni anaqaga ochsa bo'lmaydimi shu shtrafni? Shtraf bilan. Ha, hozir buni gapirib o'tdim, qarab turing. Endi yangi qonun chiqdi hozir. Yangi qonun ukaz prezidenti chiqqandan keyin kim vodvorenie qilayotganda sudga sud vibirat qiladi, shtraf qilishi mumkin yoki prinuditelniy работу qilishi mumkin, qamamaydi. Administrativniy vodvorenieni zamena almashtirishi mumkin, lekin sizga oldin vodvorenie bo'lgan, vodvoreniega asos kerak admin qilish uchun. Shuning uchun ko'plarga ishonmang, asos bo'lmasa ochish qiyin masala, lekin hozir praktikada vrodi jalb qilib shtrafga almashtirsa bo'ladigandek gap bo'lyapti, lekin praktikada faqat u narsa yo'q hozircha. Mayli aka, xudo xolasa mana shunaqa ishni olib ko'rib bir harakat qilib qo'yamiz, agarda praktikada yaxshi bo'lsa, harakat qilamiz ochishga. Sog' bo'ling aka. Mayli. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aha. Ispaniya bo'yicha olgan qizimda migrantlarga topshirmoqchiman mana shu kunlarda. Meni ana shu vitejitsvadagi nimalarim o'tadimi? Imtihon qog'ozlari, sertifikatlarim? Albatta o'tadi. Ha. Siz hozir Nizhniy Novgorodda vitejitsvangiz bor, qizingiz grajdanin Rossiya, grajdanka Rossiya, to'g'rimi? Ha. Ana shu imtihoningiz o'tadi. Agarda siz misol uchun agarda yoshingiz kattaroq bo'lsa, 91 yilgacha o'rta maktabini bitirgan bo'lsangiz, attestatingiz ham o'tadi. Agarda attestatingiz bo'lmasa, уже vidnoje sertifikatingiz bo'lsa, ana shu vidnojistva sertifikati grajdanstvga o'tadi. Boshqa o'tib o'tirmaysiz. Yana qanaqa dokumentlar qilishim kerak? Medosmotr yaqinda ishxonama. Yo'q. Grajdanstvaga, opa, grajdanstvaga medosmotr yo'q va bankka pul qo'yishlar unaqa вообще yo'qolgan.
pasportingiz, özünüzü pasportingiz pirvot kılasız. Kızınızı original pasport hamı varağını kopya kılasız. Hazır bir xil şerlada çiriz notarius zavirat kılıb oldu. Sertifikatı berasiz. Sertifikat da yangi qonun bo'yicha olmaydi, lekin bir xil regionlar olib oldu. Sertifikatı berasiz. 3,5 ming gospoşinasi oshgan, 4-5 ming bo'lgan shunaqa. Gospoşini to'laysiz. Metrkangizni pirvot qilasiz, agar o'zbekcha bo'lsa, ana shu hujjatlarni yig'ib topshirasiz. Va qizingiz agarda familiyasini o'zgartirib turmushga chiqqan bo'lsa, qizingizni biroq qog'ozi ham kerak bo'ladi. O'zgarmagan zaks qog'ozlari bor, o'zgarmagan nima? Keyin o'g'lim bu yerda universitetda o'qiydi-da. Aha. Universitetda yonimda farzandlarim bilan birga bo'ldi. O'g'limga RVPO olishim kerak. O'g'lingizga nimaga RVPO olasiz? Opa, siz grajdanstvo olgan, necha yoshga kirgan o'g'lingiz? O'g'lim 19 yoshda, universitetda 2-chi kursda o'qiydi. Ay, kichkina 4 sinfda o'qiydi. Endi qarab turing, kichkina o'g'lingiz bilan iloji bo'lsa, grajdanstvo o'zingizga qo'shib topshiring. Grajdanstvo olganingizdan keyin o'g'lingiz sizning orqangizdan RVP emas, vidnajistvo olib, siz grajdanstvo topshirsa yaxshi bo'ladi, oson bo'ladi. Studentku olaradimi vidnajistvo olmi? A nimaga olmaydi, student bo'ladim, ishlaydimi, o'g'lingiz Pavlitskim Rossinigam 138-chi federal qonun bo'yicha oldin 115-chi federal qonun bo'yicha 8-chi statya bo'yicha vidnajistvo topshiradi, to'ro rasmatrenya vidnajistvo olgandan keyin vidnajistvo topshirib o'tgandan keyin sertifikat ekzamen kerak emas, siz ham bekor topshirgansiz. Endi hamma grajdanstvo kerak bo'ladi-yu. Vidnajistvo topshirgandan keyin o'g'lingiz 19 yashar, grajdan vidnajistvodan 4 oyda oladi, keyin siz grajdanstvoga murojaat qiladi, 3 oyda grajdanstvo bo'ladi. Lekin 4-chi sinfda o'qiydigan 18 ga balog'at yoshi yetmagan o'g'lingizni o'zingiz bilan qo'shib topshiring, oson bo'ladi, grajdanstvo birga olasiz, apa. Prosta men o'g'limga hozir kattamga 19 yasharimga grajdanstvo olmay turganim, O'zbekistonga borib, bir oylik bo'lsa ham, ana harbiy xizmatini tugatib kelsin demoqchiman. Keyin uni olsak bo'ladi grajdanstvo. Atak hozir olganim qo'rqaman. Ha, nima qo'rqa? Unaqa bo'ladigan student o'qib yuraversin. Unga patent to'lamasa, registratsiyani studentlarga cho'zib beradi 1 yilgacha. Patent qizimning uyida turadi, propiskasi qizimning uyida turadi. Ha, bo'ldi-da, u studentlarga, opa studentlarga registratsiya cho'zish oson. Xadataystvo va spravka uchobadan beradi. Bularga o'sha 1 yilgacha registratsiyani cho'zib beraveradi bularga. Bemalol o'qiyveradi. Keyin xohlasangiz, xohlaganingizda vidga topshirib, grajdanstvo olaverasizlar. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p, mayli. Mayli. Tak, yana savollar bo'lsa, savollarga javob beramiz. Imona. Imona xonim, ma'rifat savolingizni bering. Men Krasnodarga 8 dekabrda keldim. 8 dekabrda qaysi yili? Shu mana shu yangi yil. Aha. Kelganidan 8-9'da ichgan bezori bolalar tarafidan ukamga zug'um o'tkazilib, urib, ikkinchi etajdan otib yubordilar. Ukangizmi? Ukamdi. Ikki oyog'i ham invalid bo'lib qolgan. Ukam hozir yura olmaydi. 15-dekabr kuni operatsiyalar o'tkazildi. Operatsiyadan so'ng qayerga murojaat qilsam, u urgan bolalarni onasi falsifiy dokument bilan shug'ullanib, u ham O'zbekistonniki, lekin vidna olgan ekan bu yerda, grajdanstvo olganman deb. Bu Krasnodarda любой militsiyaxonaga borsak ham bizni ishimiz ko'rilmadi. Bilmadim, qayerda xato qildim, nima qildim, men u narsani oxiriga yetolmayapman. Gruppadan yozib yordam so'ragandim. Tojikistonlik bolalar yordam beraman dedi. Yordamim faqat meni sumkam, dokumentlarimni u ayol ushlab o'tibdi, bermayapti. So'raganimda pul talab qildi mendan. Pensiyadan chiqib sumkalarimni olaman deganda u ayol u kim o'zi? U ayol kim? Ukamda urgan bolalardan birisini onasi. Bu opa, bu vymogatelstvo, bu nima desam, mashinistvo, любой narsa уголовный статья kiradi, chunki siz militsiyaga murojaat qilishingiz kerak edi, nimaga arza yozishingiz kerak edi. Odamni shaxsiy udostroya личностini, pasportlarini hech kim olish haqqi yo'q. Bu krajaga ham kiradi bir tane. Militsiyalar nima dedi axir? Militsiyalar isbotlab beringlar, pasportini topib beringlar dedi. Men u ayolning pasport kopiyalarini topib tashab berdim. Bu pasportlarni qayerdan olding besoroq deb savol beradi menga. Men cheres-cheres gaplashib, unisi-bunisi taniydigan odamlardan oldim dedim.
Ben özümle aktör kalıptım. Ben onlardan ukamda urgenlik uçuyor, başkası için cinayet cevapkarlıkla açılsın, yok ediyle açılıp kurulsun deyip zeyavliğine yazmadım. Ben sumkalarımda. Ha nima gap zayevleni yozmaysiz? Sumkangiz, pasportingiz topiladigan narsa, ukangiz invalid bo'lib qopti. Nima gap haligi jinoyat kodeksi bo'yicha arza yozmadingiz? Bunga jinoyat ishi, buni qomash kerak ular, tim bo'li migrant ular. Yozdim, ko'rilmadi. Nimaga ko'r? Nimaga ko'ra olmaydi? Nima asosdan? Bu galon prokuraturaga, sledstvenniy otdelga yozish kerak. Hozir yozgan arizalarimni tashlab beraman, lekin militsiyalarga uchastka qo'yilgan telefon qilsam Ayyoq, nimaga unaqa deydi? Bironta yurist advokatni angimat qiling. Bu вообще pokrovatelstvo ham, ya pul berganmi nimaga? Libo, qarab turing, Rossiya hududida yurgan. Ha, Rossiya Следственный комитетga yozing, prokuratura yozing. Не, вообще дело olmayapti deng. Полный доказательствола инвалид bo'lib qolgan, urgan, qarab turing. Rossiya hududida yurgan inostranniy grajdanini ham Rossiya federal qonunidan javobgarlik qiladi. Rossiya hududida urushdimi? Rossiya federal jinoyat kodeksi bo'yicha javobgarlik edi, nima qiladi? Shuning uchun arza yozgan bo'lsangiz, sizga arza yozgan bo'lsang, nomer KUSB beriladi. Nomer zayevleniya, что arza yozgansiz. Bu ugalon delani ochib ko'rib chiqish kerak. Ya ugalon delani yopadi ya ochgandan keyin polnostyu delani sudgacha borish kerak. Agarda shu narsani qilmayaptimi, Следственный комитетga boring, prokuraturaga boring, bironta advokatni angimat qiling. Advokatni angimat qilsangiz, bu delani oxirigacha olib borsa bo'ladi. Pul beradimi, boshqa beradimi? Men bu yerda Krasnodarda ishlamayman, men Amurskiyda Renaissance firmasida ishlab yurgan edim. Ukamda hamma narsasini bular majburiy holatda tortib olgan. Past diplomlar naqasini, pasportlarni olib qo'ygan, mashinasini olib qo'ygan, mashina dokumentini olib qo'ygan, telefonlarni olib qo'ygan. Men ukamga telefon qilsam, u bolalar telefon qilyapti. 8-dekabr kuni ukangni deyapti, qip yalang'och qilib, videosini ko'rsatib, oyoqini o'rtib tindirgan holatda ko'rsatamiz dedi. Men yetib keldim, lekin ammo bular niyatiga yetdi-da, urib ukamni ikkinchi etajdan otib yubordi. Maqsad nima bilmadim. Nima talab qilib, nima? Opa, bu juda ish, nima desam, ish og'ir narsa. Bu вообще bunga u Bastrkinga ham yetib borish kerak. Bu YouTube'larga qo'yinglar, murojaat qilinglar. Agarda men bu nimani ko'rsa, Bastrkinga Nachalnik Следственного комитета Moskvada ko'rsa, buni oxirigacha boradi. Bu sizlarga militsiyalar aytgan, sizlar xorijiy fuqaro, inostranniy grajdanni biz ishidan ko'rib chiqmaymiz deganlar, bu вообще незаконно bu. Unaqa deyish mumkin emas. Yana bir vaqtda aytayotman, Rossiya hududida yurgan xorijiy fuqaro, inostranniy grajdanlar naravne s grajdanami Rossiya Federatsiyasi javobgarlikka tortiladi. Libo zakonda. Hozir men banisadan ukamni olib chiqdim, O'zbekistonga olib ketaman. Sumkalarim olsam maylimi, sumkalarni beringlar desak, sumkalarga pulni beringlar, olib ketinglar shuncha turgan kuniga dedi. Turgan kunlarini hisoblab 20 kunmi qancha turgan, o'sha 20 kun sumka, aman sizga bermadim sumkani. Mashina edi, politsiyaga olib ketish kerak taksi. Siz taksini o'zingizni odamingiz uchun olib qo'ygansiz sumkalarim. Bering desam, pulni berdagi olib ketaverdi. O'z zapslar bor, hamma narsa bor, lekin uchastkoviy militsiyalarda hammasini murojaat qiling bir marta. Bir marta advokatga olib, ozgina pulingiz ketsa ham ayting, shunaqa delani olib bormayapti, zayevleniya olmayapti deng, bir marta advokat Следственный комитет, прокуратура, ФСБ hamma joyga yozsin. Lekin men bu urib, agar taqsislasa, ugalon del ochgandan keyin anavlar обязательно qolmaydi ya bir qanaqadir javobgarlikka tortiladi. Shunaqa qiling. Ещё meni YouTube kanalimda nomerim ham bor. Yordam qilish kerak. YouTube kanalidan faqat qurpadan yozishga harakat qildim. YouTube kanalda nomerim yozilgan bo'ladi. Opa, YouTube kanalimni bir yaxshilab ko'rsangiz, nomerlarim yozilgan bo'ladi. Hozir menga nomeringizni o'sha Telegramdan olsam bo'lmaydimi? Mayli, yozib qo'ying, gaplashamiz, xo'p? Sizga hozir yozib qo'yaman, bo'lmasam, men hozir nima qilish kerak? Advokat tutishim kerakmi? Advokatim bir oyga 45 ming, 50 ming deb aytibdi-da. Endi men Tyumen shahrida yashayman, yaqinroq bo'lsa ham o'zim olsam shu ishni. Oxirgacha borsa men endi uzoqdaman. Hay bironta yuristimni nanimat qiling, o'zingiz ham iloji bo'lsa boravering, Следственный комитет, прокуратура shunaqa bo'lgan, ish olib bormayapti, dela ochmayapti deng, bir reshenie chiqaradi, opa. Aka, hamma shuni deb aytadi, lekin men qo'limdan hech narsa kelmayapti. Faqat men endi pulim yo'q bo'lgandan keyin men hech qanday ish narsa qilib bera olmayman. Mani sumkamning ichidagi pullarim Telegramga chiqing, keyin gaplashamiz, opajon, maylimi? Ha,
telefonga chiqing. Keyinroq gaplashamiz Telegramda. Mayli, sog' bo'ling. Tak. Savollar ham juda ko'p o'lib ketgan. Endi savollar bo'lmasa, hech shu efirni tugatamiz. Kimda savol bo'lsa, maromat beringlar mana. Ko'rib turganlar bor. Og'ir holatdagi opamiz. Jahongir. Jahongir gapiring. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Aka, bitta narsa so'ramoqchi edim. Aha. Mana patent 6 kun o'tib ketdi. 6 kundan keyin to'ladim 7-chi kuni. Bekor to'labsiz. Registratsiyam 3 oylik edi. 3 yanvar kuni to'lashim kerak edi. Patentni 6 kundan keyin to'ladim. Registratsiyam hozir endi boshqa registratsiyam xullas chiqmay qoldi. Patent to'ladim, hozir avtomatik bazaga qo'ymaydi u registratsiyani. Boshqatdan yana registratsiya qilishim kerak. Registratsiyani jonga qo'yib ham bermaydi. Po zakon 6 kun o'tib ketgan bo'lsa, 6 kunda to'lagan bo'lsangiz, 6 kun gapirasiz. Xatoki bir kun o'tib ketsa ham siz registratsiyaga qo'yib bermaydi va patentingiz uji 100% kuygan bo'ladi. Agarda bir kun o'tib ketsa ham siz 6 kun o'tkazib yuboribsiz, bir kun o'tsa ham patent kuygan bo'ladi. Hozir sizning patentingiz kuygan, Rossiya hududida qonuniy yuribsiz. Sizga hozir tugagan bo'lsa, lushi granitsiyaga borganingiz yaxshi. Mayli, sog' bo'ling Jongir. Xo'p. Xo'p, sog' bo'ling. Qani Murhiddin mana gapiring. Va alaykum salom, gapiring Murhiddin. Rahmat aka, gapiring, savolingizni bering. Sizni anchadan beri kuzataman, menga yordam beradigan bittasi qoldingiz. Rossiyada yurgan blogger, bir narsalar hammasiga telefon qilib, e-pul tashlab, tugib, chidavla bo'lib, uji bo'ldim-da. 2015'dan beri, 2015 chiqqanman Rossiyadan. Rossiyadan 2015 chiqdim, haligacha kirolganim yo'q. O'zim Surxondaryolikman. Termizga uchgandim. Termizdan anaqaga, rayonga, Surxondaryo uzunga. Qisqasi, menga deport deyishdi. Ahmoq dedim, deport. Mayli. Nima anaqa bo'lsa, haqiqatan mening hech narsam yo'q edi. Pasportimdan boshqa hech narsam yo'q edi. Boshida shu firmada ishlagan paytim 2 yil razvitena rabota qildim. 2011, 2012, 2013 atrofi 2013 degan paytlari anaqaga o'tdi, patentga o'tdi. O'shandan keyin men patentga tushunmaganim sababli dokument qog'ozida hech anaqa qilmaganim sabab dokument qilmadim to'g'ri. Bitta strojkada kelib ishladik, ishlagandan keyin omon keldi, bosib bizni olib ketdi-da. Qo'limga pasportni oldi. 2014 pasportni oldi. Men 2015 31 dekabr kuni yopiq sud orqali O'zbekistonga tushib keldim. Yopiq sud orqali 31 dekabr kuni 2015 31 dekabr kuni yopiq sud orqali bizni pasportimiz savol berishdi. Qasam, aytamiz, direktorimiz, so'ragan direktori. Mayli, to'xtang, juda haligi istoriyani aytsangiz vaqt ko'p ketib qoladi. Sud orqali bir-biringizga bo'lgansizmi? Yo'q, undan oldin bo'lganman. Nechinchi yil bo'lgansiz bir-biringizga? 14 bo'lganman. Ha, siz 14 bo'lgan bo'lsangiz, 15 qayga uchdingiz, men tushunmadim. 14ning og'li qaysi oylari? Desam bo'ladi hozir. Adashmasam. Xo'sh, mayli, siz vidvoreniya bo'lgan sud orqali postanoveniya bormi? Qaror, sud qarori. Sud qarori. Yo'q, bizga qaror bermadi. Bizga faqat yopiq sud berishdi. Advokat keldi-da, yopiq sud. Men senga
bir ayını bir aydan aşık bu yana geldiğinde depot bu yan depot departmanı bu gelsen. Şimdi mayli, mühürden ege, sizi üçlegen, paftor üçlegen, sizi gelin, görüşün, ofisiyanın zaprojuna çıkar. Bu bu yürüyüz, bloggerla teşkil beremendi. Bana mengem, köpler müracaat kılıp attı. Bir kanakadır, palini FMS deyilip olgan, FMS bulmagan, neçil bol vatı. Upravleni poprosu migrasi bulgan. Sizi neçinci yıl geçe, kaçan, nama üçün zapret bulganı, ofisiyanın zaproj kılış gerek. Bu narsan bana biz kılamız, fakat bir ayda cevabını olasız. Eğer de kereye bolsa, bana keyin yazın, gəbləşəmiz. Ben ayrıca onları bilmemsin fakat diyelim. O Türkistan'da kereyden, o Türkistan'da aeroportlar gibi aeroport için var mı? Açık kürset yaptı. Ben siz gayet otman unaka cüda köp, unaka cüp, grensiden koymaya da açık görse. Oşan için ofisiyanın zapros bir yerde. Hiç kaçan inanmayın ben bu yürüyüslerge, teşkil bir aramız degen. Branda dostup yok açık da MVD'nin saytiye kirişke, bran körüşke unaka narsa yok. Eğer bran sayt bolsa na doğru görse tadı. Oşan için ofisiyanın MVD'ge zapros cana çıkarak. Neçinci yıldan, neçinci yıl geçe, kaysi tatilmez zapret koyulgen ya vıdvaren yakılengen, oşala cevap verelim. Mən ayet verəməndə, de, mən sizə ofisiyalni zapros jönətdim, mən sizə qoğazı qaytib jönətdim. MVD-dən kəlgən qoğazı boladı. Tümendə mənə gəl, tümendə. Tümendə. Ha, tümendə. Ha. Hazır mən ölkəm ki, sən bir tür bulduk da, əgər hazır mənə təqiz var, təqiz var, təqiz var, təqiz var, təqiz var, təqiz var, yana pulga kirib qolmaydi degan maqsadda. Aka, yana bir marta aytaman sizga, yana bir marta tushuntiraman o'zbek tilida. Ofitsialni zapros qilish kerak MVD ga. Men ham daji misolchiman, yuristman, prosta aytib bera olmayman, teshkirib ayta olmayman shu narsani. Chunki MVD ga jo'natish kerak. MVD da agarda yopiq bo'lmasa, FSB da bo'lishi mumkin. MVD dan boshlash kerak. Tushunyapsizmi? Eğer de ben şu narsani kılsam, bir ayda cevap geledi, ben size kazını verişim mümkün. Veziniz açık ya yapık. Neden, neden yardım? Neden, neden hizmet? Hizmet pasportun danlarını taşıyasız, şu uslugasını töleysiz buldu. Bunu gelsin Eke, Telegram'dan şu, ben muhrudum, ben bu narsada bir yazayım. Gebleşemiz. Sağ olun, mayla, sağ olun. Alo, selam aleyküm. Gapirin yaptım aleyküm. Aleyküm selam. Eştili bottu, gapirin. Benim yiyem kuttu hazır ki şu bananı bana kasıdan da bana olumuzdan. 26-27 statya. Ha, ne çinci statya? İki tane statyadan koyulmayan. 26 mı, 27 mi? Ne mi deyip yazılgın? Bana 26-27'si var. Bana bak, bir tek o zaman aldım bana. Bir görüp bana koyayım ya. Edik, merhamet, gəpirin. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm salam, aga. Yaşın siz, çarşamasın, kesinlisiniz. Xudoga şükür. Pasport bilan kelganman, hozir pasportda elchixonada pasport beradi degan deydi. Men otam bo'ladimi-sen olib tasdiqlashtirib mayda. Siz hozir endi qarab turing. Eski biometrik pasport bilan yurib, siz bironda hujjatingiz ham yo'q, patentingiz ham, registratsiyangiz yo'q, to'g'rimi? Siz aka kamida 3 oyga chiqib ketishingiz kerak. Bu 100%. Siz hozir yangi pasport olgan chog'ingizda ham posolstvodan sizga hech kim dokument qilib bermaydi. Siz nizakon yuribsiz. Siz вообще deport qilib yuborasiz, sudga borib. 13-yildan beri de bo'lsiz. Undan ko'ra O'zbekistonga ketib, bemalol pasportlarni almashtirib, 3 oy turib kelib yaxshi. Ya'ni shu eng yaxshi maslahatim sizga aka. Yo'q. Xohlang vazirashenna rodim bilan keting, spravkani olasiz. Ana shu Rodina spravkani olasiz, vazirashen na rodini ketasiz tamam. Mayli aka, sog' bo'ling, xo'p. Alhamdulillah, gapiring. Alhamdulillah. Ta, xo'sh, aziz do'stlar,
Mayli, bugünkü xayrlaşamız. Ancak savunlara cevap verdik. Bugün aslanlı savunlarımız vıdvarenye, zapret hakkında oldu. Xuda olsa, hareket kılaman video rolünden çıkartırışka. Ertegen xuda olsa, registrasiya hakkında, patent hakkında gebleşemiz. Bugünkü boldu hemen. Sağ bol ile, salamat bol ile, kanını buzmayla, hamma ge xayr.